Menga ko'rgizib necha qatlak majoningdan yuzda hol zulfi dutovlaring. Menga ko'rgizib necha qatlak majoningdan yuzda hol zulfi dutovlaring. Yovshirib necha mani xastadin bo'yingdan naduri parib bu ibolaring. Meni dardu hadilazoq etib burgilaman yetib o'zgalarga davolaring. Qila boshlading menga zulmikim voy voy, sitam etdi jabru jafolaring. Vafoga va'dalar aylab nurgilaman qani va'dalarga vafolaring. Agar oy charog'ini har kishi desoratingni ham misolidan yaqin nomlaqilki yo'qovga qulur gilaman necha hobiz eshitdim olidan. Menga yaxshiroq ko'rinur vali voy voy, g'aming o'zgalarni ham misolidan. Alamim yuzing hatu hovlidan nur gilaman qo'shi ko'zini uchday dovlidan. Senga ishq tuhmatin aylab nur gilaman mani chaqdi yuzi qarovlaring. Oh yora aylanaman nur gilaman mani chaqdi yuzi qarovlaring. Eshit oshiq ahli dovdini kifroq sinasin chokida nur gilaman senga arz etar fuqarolaring. Oh yora aylanaman nur gilaman senga arz etar fuqarolaring. Neki bo'lsa buting nuktadon, sening ko'ngling sening fikratingni joningdan sadafu guhar kabi qilgumon. Sening yoding meni xotiram voy voy, dedi vola guli gulzdon. Dujonu fazliya senga muntazir ko'zini yo'rov. Hammadan ko'ngilda muhabbating o'rgilaman tuni kun tilimda duolaring. Oh yora aylanaman o'rgilaman tuni kun tilimda
duolaring Hurmatli aziz tomoshabinlar, aziz teletomoshabin do'stlar hamda aziz ustozlar. Mirsaidjon ukamiz ijrolarida qo'shiqni tingladik. Bu qo'shiqni aniq to'liq his qilishga sal yoshlik qiladimi deymanda hali. Lekin chiroyli ijro bo'ldi. Ilyosbek haqiqatan yaxshi tayyorgarlik bo'lgan, qoyil. Mana nechta shogirdlaringiz chiqayotgan bo'lsa, hammasiga tayyorgarlik yaxshi bo'lyapti. Lekin baribir bahoni hakamlarimiz berishadi. Bularga qoyil, lekin bu bilan biz juda bir havo inmay ketishimiz kerak emas. Bu bolaning ovozi hali bizga kerak. Ehtiyot qilishimiz kerak. Asal o'g'lim, hozir bu ashulani bir amallab ijro qilib, yana shunaqa ashulani ertaga aytaveradigan bo'lsang, shu yillar davomida, shu 1-2-3 yil ichida aytaveradigan bo'lsang, bu ovozing ham qolmay qoladi. Men shundan xavotir olaman. Ijro qilib berganingiz uchun oxirigacha harakat qilib shu ashulani muxlislariga yetkazib berganingiz uchun rahmat aytaman. Bundan buyog'iga o'zi ehtiyot qiling. Yaxshi, sog'-omon bo'ling. Rahmat. Gulsanam Mamazoitova, siz nima deysiz? Har holda sizni ham juda ko'p bu qo'shiqni ijrolaringizda ko'p tinglaganmiz. Sizni bahoyingiz? Bu ashula hali yillar davomida albatta shakllanadi va siz ijroyingizda yana muxlislarimiz hali ko'p marta tinglab munosib baho berishadi. Rahmat, sog' bo'ling. Rahmat Gulsanam. Ana endi Avazbek Rajabovning fikrlarini eshitamiz. Marhamat. Rahmat. Ilyosbek rahmat. Mana shunaqa murakkab ashulani o'rgatganingiz uchun yigitchamizni tabriklamoqchiman. Harakat qilibdi, ancha harakat bo'lgan. Lekin men ham mana munojotxon aytganlaridek shu fikrni tarafdoriman. Bundan keyin iloji boricha katta diapazondagi qo'shiqlarni kuylamay turganingiz ma'qulroq deb o'ylayman. Nima uchun deganda mana hozir ovoz o'zgarish jarayoni boshlanib qopti. Ovozda eshitilib turibdi. Keyinchalik ovozingiz kerak bizlarga. Lekin bugungi ijro uchun tabriklayman sizlarni. Hammalaringizni tabriklayman. Navbatdagi tilaklarni Mansur Toshmatovdan eshitsak. Marhamat Mansur aka. Avvalambor mana shu asarga murojaat qilganinglar uchun katta rahmat. Bu qo'shiqda anchadan beri eshitmagan edik. Katta davralarda aytilmayotgandi-da. Ijrochimiz mana shu ijroga sal yoshlik qilgan bo'lgani bilan baribir shuni harakatini qilyapti. Adashib ham qoldi, lekin to'xtab ham qoldi bir xil joylarda. O'zbek mumtoz qo'shiqchilik san'atini shunday bir buyuk asarlarni mana shu sahnaga olib chiqayotgan ekansiz. Sizga ham Mirsaidbek, sizga ham ustoz Ilyosbek va Farangizxon, sizlar juda katta ish qilyapsizlar. Sizlarga katta rahmat. Rahmat. Salomat bo'linglar. Demak, kelajakda sizga omad yor bo'lishini tilab qolamiz. Ustozlarimizni sizga bergan tanbehlari emas, balki o'rgatganlarini esingizda qoldi. Yodlab qolasizmi? Ha. Yaxshi. Kelajakda omad yor bo'lsin.